Bugün mamlakatimiz yo'llarida avtomobillarning soni oshganligini hisobga olib, harakat xavfsizligini ta'minlash muhim ahamiyatga ega. Yo'llardagi harakatning asosiy ishtirokchilari haydovchi, yo'lovchi va piyodalardir. Yo'l transport hodisalariga sabab bo'luvchi omillar ham ularning yo'l harakati qoidalarini qo'pol ravishda buzishlaridir. Ayni kunlarda Samarqand viloyati Ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan diqqat piyoda tadbirlari o'tkazilyapti. Jarayonlarda piyodalar tomonidan sodir etilayotgan qoidabuzarliklarni kamaytirish, harakatlanish xavfsizligini ta'minlash, harakat ishtirokchilari uchun qulay shart-sharoitlarni yaratishga ham alohida e'tibor qaratilmoqda. Avtomobil yo'llarini ko'zdan kechirar ekansiz, aksariyat joylarda piyodalar ko'chaning transport vositalari yurishiga mo'ljallangan qatnov qismidan o'zlari xohlagan joydan harakatlanish xavfsizligi qoidalarini qo'pol ravishda buzib, kesib o'tayotganliklariga guvoh bo'lasiz. Hozir yo'lni belgilanmagan joydan o'tyapsiz, hurmatli fuqarolar. Bida yorug'lik yo'q. Piyodalar o'tish uchun yo'lakcha yo'q, zebra chizig'i yo'q. Hoziroq bu chapga qarab yurasizlar mana. Chap tomonda piyodalar o'tish joylari bor. Yoritilgan, xavfsiz. Kiradigan transport vositalari sizlarni ko'radi, harakatlanib o'tadiganingizni. Bida ko'rmay qolish mumkin. Yo'l transport hodisasi bo'lishi mumkin. Belgilanmagan joydan o'tib kelganliklaring uchun yo'l harakat qoidasining 17-bandini buzib kelyapsizlar. Inspektorimiz tomonidan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi sizlarga nisbatan. Yo'l harakati qoidalarining 17-bandini buzib kelyapsizlar, hurmatli piyoda. Sizga ozgina yursangiz, piyodalar o'tish joyi bor. Ko'ryapsizmi mana? Ko'rdingizmi piyodalar o'tish joyini? O'sha yerdan shunday o'tib, bexavotir, xavfsiz o'tib kel, mana shu aytilgan manzilingizga yetsak bo'ladimi? Bo'ladi, qaytarmaymiz. Sizga nisbatan yo'l harakati qoidalarini, hurmatli piyoda, buzganingiz uchun yo'l patrul xizmati xodimi tomonidan ma'muriy bayonnoma tuzib beriladi. Belgilanmagan joydan o'tib kelasiz. Ozgina yursangiz mana svetofor tagida piyodalar o'tish joyi bor, to'g'rimi? O'sha yerdan o'tsalaringiz bo'ladi-ku, yo'q bo'lmaydimi? Mana ko'ryapsizda hozirgi paytda tungi vaqtlarda avtomagistral yo'llarda velosipedchilar piyodalarni belgilanmagan joylardan o'tishi, mana shu beton to'siqlarning ustidan birdan sakrab o'tishi natijasida urib yuborish holatlari ko'plab sodir bo'lyapti. Bizani maqsadimiz sizlarga ma'muriy bayonnoma tuzib berish emas. Sizlarni hayotlaringni, xavfsizliklaringni o'ylagan holda aytyapmiz. Sizlarga nisbatan yo'l harakati qoidalarining 17-bandini buzganlaringiz uchun yo'l patrul xizmati inspektorimiz tomonidan ma'muriy bayonnoma tuzib beriladi. Ikkinchi marotaba bu qoidabuzarlik sodir qilmang, mana tungi paytda o'tyapsiz. Transport vositalari serqatnov, ko'ryapsizlarmi hurmatli fuqarolar? Yo'l patrul xizmati xodimlari tomonidan reydlar ham o'tkazilyapti. Piyodalar o'tish joylariga biriktirilgan tizim vakillari tomonidan qoidabuzar piyodalar aniqlanib, bayonnomalar ham rasmiylashtirildi.